Cho'nakimizga haligi aytgan damlamadan damlaymiz. Saxaringiz oxirgi marta o'lchatganingizdami? Nechi chiqdi? 7,7 chiqdi, ana ko'rsat. Voy. Mana bu yerga shu choy qatori kiringlar, kiringlar qizim. Choyingizni qatori, Sizni choyingizni joyingizmi bu yer? Ha? Ha, mana shu joydan ichyapsiz ekan, ha. Ha, shu yerga mana mana ana bunga damlab qo'yamiz. Ha, Ha, ko'z. Bunga shponlik damlaymiz. Bunga cho'nakimizga haligi aytgan damlamadan damlaymiz. Ha, damlama. Saxaringiz oxirgi marta o'lchatganingizda qani qog'ozi? Shuni man tayyorlab qo'ydim-da sizga. Ha, shu Давление ni tayyorlab o'lchaydiganingiz bor qo'ydim. ekan. Ana bu poliklinikadanmi? Ko'ring qani. Bu nima degan ularga? Yo'q, bu anu. Ana, ana, ana. To'lagan. Ana, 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 ana. Poliklinikadan bergan данные. Bu to'lovlaringiz. Ha? To'lovlar, to'lovlar. Yo'q. Bunga ham bor, poliklinikadan ham bor-ku. Bor poliklinikadan. O'sha. Bering qani. Mana Ha. 7,7 chiqibdi. Oh, ha, 7,7 qizim aytyapman-ku. Tegmasin. Ha, uyga ham xuddi shunday chiqqandi. Mana o'rtoqlar, Ha. glyukoza oxirgi marta o'lchatgan. Qachon o'lchatdingiz? Kecha ertalab. Kecha ertalab o'lchatdingiz, a? Ana bugun Ovqatlanib o'lchatdingizmi, ovqatlanmasdan? Ovqatlanibmi? Yo'q. Ovqatlanmasdan? Ovqatlanmasdan. Ha, 7,7 chiqqan. Kecha ertalab o'lchatganlar. Ana. Ko'z tegmasin. Ana bu, ana qarang. Bugun, ha? Bu kecha. Ha, bu mana bu hozirginiz? Hozir qarang. Bu bugungi. Bugun. Bugungi. Bu 6,6 ko'rsatdi. Bu aparat.